Assalomu alaykum. Labo avtomobilimizga faralariga tumanni kesuvchi sariq laminatsiya yopishtirib berganmiz. Xo'p, bu tumanda yurganingizda faralarni yoqib, qulaylik tug'dirmaydi. Tumanni kesib beradi, sariq rangi sariq bo'lganligi hisobiga. Xo'p, shu xizmatlarimizga kimga kerak bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, tortib bergan xizmatlarimizni ko'rib, tomosha qilib, o'z fikringlarni qoldiringlar. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmanglar aziz do'stlar. Biz kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.